Salam hamaya. Bugün yana sizlarga azon bo'yicha hali bironta bir blogger chiqarmagan noodatiy analitika yo'lini ko'rsatib o'taman. Men o'zim shaxsan hali bironta bir blogger bu narsani chiqarganini ko'rmadim. Buning uchun yana biz Chrome ilovasiga kiramiz va o'zimiz akkauntimizni PK versiyada ochib olamiz. Bu yerdan analitika bo'limiga kiramiz. Hamda trend ustiga bosamiz. Trend hamda bo'lishlar mumkin analitikani kvartalga o'tkazdim. Oxirgi 28 kunga qo'ygan bo'lishimiz mumkin mana. Bu narsa nima deb hayron bo'layotgan bo'lishlar mumkin. Bu narsani hozir tushuntirib o'taman. Ko'rishingiz mumkin, mana kategoriya mujiskiy krossovka. Hamma o'ylardi, men shaxsan o'zim ham shunday deb o'ylardim, jenski narsalar mujiskiy narsalarga nisbatan ko'p sotiladi deb. Yo'q, unday emas ekan. Ko'rishingiz mumkin, oxirgi 28 kun ichida sotilgan общий tovarlar ro'yxati bor. Fevral sanasiga qaraydigan bo'lsak, 12 million 700 ming rubllik mujiskiy krossovkalar sotilgan ekan. Endi hozir mana shu joydan jenskiy krossovkalarni ko'ramiz. Jenskiy krossovka. Ko'rishingiz mumkin. Ayrim bir joylarda ko'tarilgan, ayrim bir joylarda tushgan. Men nima demoqchiman, общий kvartalga soladigan bo'lsangiz, mujiskiy tovarlar ko'proq sotilgan ekan. Mana shu orqali ham bemalol analitika qilishlaring mumkin. Buning uchun kategoriya bo'limiga kirasiz. Xohlagan bir mahsulotingizni mana bu joyga xuddi tovar joylayotganingizda kategoriya joylaganingiz kabi joylaysiz. Hozir men telefon versiyada bo'lganim uchun biroz qiyin bo'lsa, shuning uchun tushuntirib o'tib ketyapman. Masalan, yana boshqa bir narsalarni ham ko'rsatib o'tib ketishim mumkin. Mujiskiy tufli, jenskiy tufli. Xo'p, mana mashhur tuflini ko'raylik. Kvartalga solamiz mana. Kvartal bo'yicha o'rtacha noyabr oyidan mana shu yanvar oyining so'ngiga qadar ko'rishingiz mumkin. Rasa hozir ko'tarilgan payt ekan. 23-chi hamda 16-chi yanvar o'rtasida o'zini cho'qqisiga chiqqan ekan bu ham. Mana shu yo'nalishda bemalol tekshirib ko'rishingiz mumkin. Kimda qanday savollar tug'iladigan bo'lsa, darslik bo'yicha yoki Azon platformasi bo'yicha barcha savollaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Keyingi darslikda o'sha sizlarning savollaringiz bo'yicha chiqishi mumkin.